O'zganing mulkini yashirin ravishda talon-taroj qilish o'g'irlik jinoyati hisoblanib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksida maxsus modda belgilab qo'yilgan. Jomboy tumanida ayol kishining ishonchiga kirib, tunda uxlab yotganidan foydalangan o'spirin yigit uning Nexia rusumli avtomashinasini o'g'irlab ketgan. Yarim kechasi kim qanaqadir bilmayman, turdim, shu mashinamlar chiqib ketishayli kelib qoldi. Mashinada darvozani ochdim-da, ular ustidan xullab qo'ydim-da, keyin darvozani ochib mashina itarib shunday chiqdim. Chiqdim-da, darvozani yana yopib qo'yib, shu bilan keyin mashinani haydab ketdim-da. Buzoqning yugurgani somonxonagacha deyishadi. Avtomashina qayerda turgandi? Mana shu yerda turgandi. 2021 yil 14-fevral kuni soat taxminan 7:30larda uyqudan turib, darvozaxonasiga qaragan vaqtida o'ziga tegishli bo'lgan Nexia 2 rusumli avtomashinasi joyida yo'qligini ma'lum qilib, ushbu avtomashinani topib berishda amaliy yordam berishni so'ragan. E'tiborli jihati shundaki, o'spirin yigit mashina o'g'irlagan bo'lishiga qaramasdan yo'lovchi mindirib taksichilik ham qilgan. 20-tarz zapravkaga kirdimda, pasportimni zalog qo'yib, o'zimga zapravkaga oldim. Keyin shu bilan kuni bo'yi ertasini ertalab kechgacha taksichilik qilib yurdim. Olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida mazkur avtomashinani fuqaroning yashash uyida ijarada turuvchi shaxs tomonidan olib qochilib, Sirdaryo viloyatiga boshqarib borib, nazorat postidan o'tish davomida ushbu avtomashinani ichki ishlar bo'limi xodimlari qidirayotganligini bilib, ushbu post yonida alohida qisqa joydan o'tib ketmoqchi bo'lib, yo'l transport hodisasi sodir qilib, o'sha joyda, voqea joyida ushlangan. Suhbatdoshimizning fikricha, bu uning ikkinchi avtoulov bilan bog'liq jinoyati hisoblanadi. Birinchi holatda esa arizachi javobgarning oilasi kam ta'minlanganligi uchun da'vosidan voz kechgan. Mazkur holat bo'yicha Jomboy tumani ichki ishlar bo'limi huzurida tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 267-moddasi 1-qismi bilan fuqaroga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirgi kunda dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda. Kuza kunda emas, kunida sinadi deb shunga aytishsa kerak-da. Bu kun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand. Ba, qaytib kelmoqchi edim. Bo'lmagan ekan, bayramni sotmoqchi bo'lib ketdim.